Gidek maftunkorsiz. 20 minut vaqtingiz bor. Biroz dam olib choy-poy ichib oling. Nega qarab turibmiz? Salom xaloskorim. Sizni rosa ham qidirdim. Bu yerda nima qilyapsiz? Men shu yerda ishlayman. Paparazzi? Yo'q, bu yerda ofisim bor. Studiyam ham. Tasodifan ovozni eshitib qolib, kirishga qaror qildim. Ishimni ko'rmoqchi bo'ldingizmi? Sizga o'z ish joyimni ko'rsataymi? Tanaffus payti yo'q hozir. Mayli. Unda yuring. Uncha uzoq emas. Ochig'ini aytsam, sizni bu yerda uchrataman deb hech ham o'ylamagandim. Nimaga? Axir bu yer kinostudiya bo'lsa. Siz ko'proq audio studiyalarda ishlaysiz. Koridordan o'tib ketib, ovozni eshitib qoldim. Nahotki bu Samira bo'lsa deb quloqlarimga ishonmadim. Kirsam siz aytim ko'zoq emas deb. Mana keldik. G'alati joylar ekanmi? A? G'alati. Ehtimol. Marhamat. Bu yer meni bir tanish rassomimning ustaxonasi. Kechirasiz. U hozir chet elda. Mendan makoniga qarab turishimni iltimos qilgandi. Hozir. Mana, o'tiring. Rahmat. Bilasizmi, menga bu yer yoqadi. Kinostudiyaning barcha devorlari buyuk ijodkorlarning g'oyalari, kechinmalari, his-tuyg'ulari bilan qorishib ketgan. Men ham hayotga bo'lgan munosabatimni boshqalarga bildirmoqchiman. Choy ichasizmi? Juda ham chiroyli gapirar ekansiz. Yo'q, rostdan ham shunaqa fikrdaman. Bilasizmi, meni nazarimda har bir odam umri davomida o'zi haqida film oladi. Bular obyektivlar, mana bu axborot manbai. O'lganimizdan so'ng barcha filmlar umumiy bir arxivga tashlanadi. Bir tasavvur qiling, qanday filmlar yig'ilgan ekan u yerda inson dunyoga kelgandan beri. Marhamat, choy. Hayratda omos nazariyot. Ota-onangiz bormi? Yo'q, Samira, ota-onam bolalik paytida qazo qilib ketishgan. Kechiring. Kechqisi yo'q, xijolat bo'lmang. Tog'amnikida qishloqda katta bo'lganman. Toshkentda o'qidim. Jurnalistikani tugatib, keyin Nyu-Yorkda grant bo'yicha o'qidim. Hozir ishlayapman. Ba'zi informatsion agentliklarda. Topishim yaxshi, menga yetyapti. Siz turmushga chiqyapsizmi?